chegaralar ochilganiga afsus hozircha o'zbekiston tojikiston ochilmadiyu bizni hammaniz qiynayotgan savol ko'plari boshqa davlatlarda ham qolib ketgan yigirma birinchi sentyabrdan qirg'iziston fuqarosi qozog'iston fuqarosi koreya respublika koreya respublika belarussiya shu fuqarolar chegaralari ochilgan bemalol kirib chiqsa bo'laveradi buni hozir hujjatlar bilan tanishtirib o'taman sizlarni o'n oltinchi mart kuni ikki ming yigirmanchi yili за номером 635. yuz bunda правительство rossiya федерации фсб роssiи soat o'n ikkidan o'n sakkizinchi mart kuni xullas говоря to'xtatilgan yopilgan chegaralar havo yo'llari temir yo'llari transport yo'llari hammasi yopilgandi va hozirgi kungacha o'zbekiston tojikiston bilan chegaralar ochilmagan rasmiy bironta распоряжения правительство unaqalar yo'q chegaralar umuman ochilmagan faqat kirib chiqsa bo'ladi yana bir o'zgartirish kirilgandi agarda rossiya fuqarosida o'zini yaqin insonlari grajdan rossiyalari kasal bo'lsa shularga дokumentalni agar подтверждать qilsa cчартerный reysga bilet olib bemalol kirsa bo'ladi bu uchun документальны biron dokument hujjat rasmiy hujjat bo'lishi kerak rossiya fuqarosida rossiya hududida shuni yaqin insonlari qarindosh urug'lari ota onasi bola chaqalari bo'lsa shu odam kirsa bo'ladi va rossiya hududida shu odam mazasi bo'lmasa kasalga qorashga shularga kirsa bo'ladi keyin yigirmanchi sentyabr kuni ikki ming yigirmanchi yil bu ikki yuz qirq oltir raqami bo'yicha e, mixail mishustin председатель o'zgartirish kirildi bu несtи распоряжение ikkinchi punktida kirilgan что граждан белоруссия казахстан киргизия qozog'iston shu fuqarolar Учун чекералар очилды. 21 сентябр кюнудан уже шу фуаралар бемолал кирип чықса болу ерады. Ва кейн, бунда язылген подтверждающий документ постоянного проживания, либо, то есть, либо гражданство российского, то есть граждан, гражданство этих данных стран, да, либо подтверждающий документ, это вид на жительство. Ва чушунтерман, агарда Узбекистан фуарасы болып, я Таджикистан фуарасы болып, va vid на bo'lsa qirg'iziston qozog'iston koreya belarusiyada yashayotgan bo'lsa shu fuqarolarda vid на bo'lsa shu fuqarolar ham bemalol kirib chiqsa bo'laveradi bu to'rtta davlat uchun havo yo'llari ochilgan yigirma birinchi sentabrkun bemalol ko'pi savol berishadiki bu hammaga taalluqlimi deydi yo'q hammaga emas aziz do'stlar to'rtta davlat qaytarib o'taman qozog'iston qirg'iziston koreya belarussiya shu to'rtta davlat uchun havo yo'llari ochildi yigirma birinchi sentyabrdan kuni bemalol bilet olib chegaraga kirib rossiyaga va chiqib ketsa ham bo'ladi va keyingisi rossiya fuqarolari ham rossiya fuqarolari ham shu qozog'iston qirg'iziston koreyaga va belarusiyaga borib kelishi mumkin bemalol kirib chiqaveradi shu man hozir mana yangiligimiz распоряжение xudo xolasa mana endi snglar bilan ham, snglar bilan ham havo yo'llari temir yo'llari transport yo'li hammasi xudo xohlasa ochilib qolsa kerak mana 1 oktyabrdan ochiladi deyishot, lekin rasmiy hujjat yo'q hamma gapiradi ochildi deydi ochilmadi deydi shunaqa hozirgi kungacha agarda o'zbekistonda tojikistonda fuqarolar kasal bo'lsa farqi yo'q rossiya hududida yaqin insonlari rossiya fuqarosi fı, bormi yo'qmi bu taalluqli emas agarda rossiya fuqarosini poliklinikasidan bironta nimasidan договор qilingan bo'lsa shartnomasi bo'lsa lecheniyaga davolanishga shu hujjat bo'yicha официальный докумenti bo'lsa charter reysga bilet olsa bo'ladi va uchib kelgandan keyin rossiya chegarasida bemalol bu insonlarni qo'yib yuboradi shu dokumentini hujjatini ko'rsatsa bu odam распоряжения ham yozilgan правительство соглашение bor o'zbekiston tojikiston bilan agarda davolanishga kelsa bo'ladi yaqin insonlari bo'lsa kelsa bo'ladi rossiya fuqarosi va birontasi kasal bo'lsa qoragani kelsa bo'ladi документальны подтверждать qilib keyin charterый без bilet olsa bo'ladi va keyin указанияsida yozilganki e, koronavirusga iloji bo'lsa o'shani topshirib что отрицательный результатi bo'lsa shularni ham oli olish kerak mana yaqinda o'zimizda mana misol keltirib aytaman rossiyaga rossiya hududida altayskiy krayda o'zbekiston fuqarosi bir oila yashar edi bola chaqasi va o'zi bularni vid а bor ayoli o'zbekistonda edi ayoli tursiyaga uchdi nima deganda turtsiya bilan qanaqadir bilet olishgan ekan tursiyadan keyin rossiya fuqarosi uchgandan keyin qo'lida spravkasi bor edi rossiya hududi rossiya chegarasida qo'yishmadi chunki основания yo'q spravkasini срок o'tib ketgan shuning uchun aziz do'stlar ehtiyot bo'linglar ko'pi mana Билет сот от келем, рейс, бошқа рейс дейді. Ол да койшы мүмкін. Хазыр генче, лар аз достлар. чаем Уважаем друзья, дорогие подписчики. То есть сегодня тема, которую новости рассказал, что Россия открыла границы. Да? С какими странами? 16 марта 2020 года за номер 135. Правительством Российской Федерации было распоряжение о принятии решения. То есть распоряжение было ФСБ России с 12 часов 00 минут 18 марта. Закрыли все границы а авиа, воздушные, транспортные. Все границы были закрыты по распоряжению. То есть председатель правительства Мишустин Михаил Мишустин подписал. То есть, да? И вот получается 20 сентября... 2020 года внесли изменения в распоряжение правительства Российской Федерации от 16 марта 2020 года. А именно в пункте 2 они дополнили, что где положение пункта 1 настоящего распоряжения не применять в отношении аккредитованных или назначенных сотрудников дипломатического представительства. И также дополнили, что в отношении также иностранных граждан да, не применяется. То есть граждан Республик Беларуси, Казахстан, Киргизии и Кореи имеющий вид на жительство, либо иной документ, подтверждающий постоянное проживание этих государств, да, на этой, в, этой, в, этих государствах. Данные иностранных граждан, которые являются гражданами, то есть Казахстана, Киргизии, Кореи, Беларуси, свободно могут заезжать и выезжать. Данное распоряжение подписано 20 сентября, уже 21 сентября, то есть открытые границы, воздушные, то есть обращаю внимание, то есть воздушные пункты пропуска через государственные границы Российской Федерации, они открыты Казахстан, Киргизия, Беларусь и Корея. И также иностранные граждане, которые имеют вид на жительство постоянно, то есть подтверждающие постоянное проживание да, в этих государствах. Эти граждане тоже имеют право заезжать и выезжать спокойно. Многие вопросы задают, просто для всех ли касается. Да, вот это для всех именно граждан Казахстана, вот четыре Киргизия, Белоруссия, также Корея. Также граждан Российской Федерации имеют право с 21 сентября свободно выезжать и заезжать. То есть они могут лететь в Киргизию, в Казахстан, также в Белоруссию свободно. И конечно же мы надеемся, уважаемые друзья, что в скором времени откроют все границы с СНГ также это касается, который вопрос мучит, все спрашивают. Это Республика Узбекистан, Таджикистан. Хотя вот говорят, что с 1 октября открывают границы с Республикой Узбекистан. Но официального документа мы пока не видим, его пока нет. Говорят, но пока ничего нету. Поэтому, друзья, вот такие вот новости пока. Аздослар. hozircha shunaqa ma'lumotlar mana xudo xohlasa agarda chegaralarni ochsa biz kuzatib boramiz правительсво respubli o'zbekiston rossiya qanaqa yangiliklar chiqsa hozir mana sek yo'llarni ochishyapti mana belarussiya qozog'iston qirg'iziston nimagadir tojikiston bilan o'zbekistonni ochmayapti komissiya bo'lganda pо koronavirusу mana komissiya bo'libdi rossiya deyishyapti отклонила предложение узбекистана o'zbekiston respublikasi приложение qilgan rossiyaga graниц ochish uchun nimagadir mana smiy internetlarda rossiya fuqarosi pka hozircha rozichilik bermagan endi xudo biladi hozir agarda kelishsa chunki rossiya fuqarosi aytishyaptiki agarda o'zbekiston tojikiston ochilsa koronavirus juda ko'payishi mumkin deyishyapti shunga hozir ochmay turgandir покka qirg'iziston qozog'iston ochishgan aziz do'stlar hammaga sog'lik salomatlik tilayman o'zilarni saqlanglar eson omon ishlab yuringlar xudo yangiliklar bo'lsa обязательно chiqaramiz hozircha mana o'zbek qozog'istonda qirg'izistonda ham o'zimizni tojik o'zbek insonlar fuqarolar juda ko'p shularga mana taalluqli kecha mana qirg'iziston qozog'iston fuqarolari yozishgandi aka грanislar qachon ochiladi deb mana sizlarga juda yaxshi yangilik qirg'iziston qozog'iston endi koreya belarusni aytmaymiz mayli sizlar uchun chegaralar ochilgan bemalol aвиасобщения bilet olib samolyotga rossiyani novosibirga uchasizlarmi krasnodar moskva bemalol uchib kirib yuraversanglar bo'ladi yaqin insonlaringlar bo'lishi mumkin qarindosh urug'lar bo'lishi mumkin lecheniyaga keladimi bularga biron aloqa yo'q o'shaning uchun bemalol ochib bilet olib kirsanglar ham bo'laveradi также уважаемые друзья говорю что есть которые является, ну, может, родились в Узбекистане, в Таджикистане, граждан, то есть по нации, которые гражданы, тоже вопросы задавали, когда откроют границы. Вот Киргизия, Казахстан, для вас уже открытая граница, как бы с 21 сентября уже можете свободно выезжать и заезжать. Уважаемые друзья, до новых встреч, я думаю. Берегите себя и своих близких, не нарушайте законодательство Российской Федерации. Аздуслар, хайрлашамыс, саубулиля, саламутбулиля, Россия, худудуда. rossiya fuqarosini qonunlarini buzmaslikka ki, harakat qilinglar hammaga sog'liq.